Assalomu alaykum kanalimiz qadrli obunachilari, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Zerikib qolmadinglarmi? Anchadan beri video qilamayotgandim. Bugun men sizlarga YouTube'dagi videolarni Telegramga ko'chirishni o'rgataman. Buning uchun YouTube'dan любой videoni mana shu 3 ta tugmachasini bosasizlar. Bosib, keyin "Поделиться" tugmasini bosasizlar. "Поделиться" tugmasini bosib, mana shu videoni qila qolaman. "Копировать" bosasizlar yoki Telegramga tashlashinglar mumkin. Ana uning uchun bizga Telegramdan Gozilla bot kerak bo'ladi. Mana shu bot Telegramdan topasizlar. Start bosib, xohlagancha tanlaysizlar. Tanla, endi o'sha boyagi ссылка ni tashlaysizlar. Videoni bosasizlar. Bo'ldi, mana chiqarib berdi bir minutda. Bo'ldi, shu videom, bugungi videomiz shu. Kanalimizda qolinglar, do'stlar.